Xudo xohlasa, oldimizda yoz sezon boshlandi desak ham bo'ladi. So'mka qo'ysa, eldini so'mkasi diyecek deydi, Dinamo sveti yanmıyor ama zatenler yanmıyor. Sveti kechdan kunduz ham haydab ketaveradi. Skor, 24 skor ishlaydi. 24 skor. Bir dana O'zbekistonni bayrog'ini ildiratdan ketaveradi ana. Bino bular 400 mingdan. 400 ming so'mdan yanadi. Bular 450, 500, 550, 600 shunday ketaveradi, do'stlar. Chiqmi? Karate o'tirgan, namozga chiqib, belida грыжа bor, keyin minib haydaveradi. Ha, полный Kelgan keldim, omonatini qo'yadi. Полный motosikl degan. Buni bahosi 1 million 900 ming so'm ekan. Hech yashiradigan narsa yo'q. Bular Germaniyadan прямо kelib turibdi. Narx navolari o'zida yozilgan. Hech ya YouTube'da boshqa baho, keyin keyin boshqa baho degan narsa bo'lmaydi. Kim salom, To'rtko'l kanali obunachilari, bugungi video rolikimizda qo'ldan kelgancha sizlarga Toybola brendidan velosipedlarning narxlarini bilib berishga harakat qilamiz. Ko'pchilik obunachilarimiz kommentariyada so'rab turibdi. Endi yoz mavsumi, xudo xohlasa, oldimizda yoz sezon boshlandi desak ham bo'ladi. Xudo xohlasa, chiroyli bir velosipedlar kelgan, ya'ni Germaniyadan прямо kelib turibdi, do'stlar. Hozir adresini tushuntirib o'taman. Videoni boshlashdan oldin videolarimizga like bo'lmasa, kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Pastda nomerdan qoldirib ketamiz. Batafsil ma'lumotlarni ham olsanglar bo'ladi. Adres, do'stlar, bu yon tarafimiz eng chetki darvoza, To'rtko'ldek buyum bozorining eng chetki darvozasi Bahodir Mustalovaya boshida. To'g'ri chiqsangiz, mikrokredit bank boshida yo'lni bo'yida. Shunday kelasizlar, do'stlar. Bu yon tarafimiz Kapital bank tarafdan ketib kelasiz. O'sha o'zi Toybola deb yozib ketdi. Ekranda nomerlarga telefon etib kelsangizlar ham bo'ladi. Oldingizga chiqib kutib olmanglar uzoqdan kelganlar uchun, do'stlar. Germaniyadan прямой velosipedlar kelib turibdi. Bugungi narxlarni bilib berishga harakat qilamiz. Videolarimizni bosaverasizlar, jon qillatib like qiling. Eng shulayni. Германский чистый. Velosipedni o'zi ko'rinishidan aytib turibdi. Yaxshi. O'zimda bahosi yozilib turibdi ekan. Aziz do'stlar, Germaniyadan прямо kelib turibdi. Narx navolari o'zida yozilgan. Hech ya YouTube'da boshqa baho, keyin boshqa baho degan narsa bo'lmaydi. Yana baholari o'zlarida yozilib turibdi. 1 million 450 ming so'm shu velosipedimiz. Yana. Ya bu ayollarimiz uchun ham bo'ladi, yosh katta odamlar uchun ham bo'ladi. O'rtada ram yo'q varianti 1 million 250 ming so'm yana. Bu Uralisi o'xshaydi ekan ya bu. 1 million 150 ming so'mdan. Qizil цвет. Bergi boshqacha цвет edi, 1 million 450 ming so'mdan yana bu. Bu boshqacha ekan, do'stlar. Доставка bor ichida, to'g'rimi? Доставка aytib beramiz. To'rtko'l, Urganch, Xanqa, To'rtko'l, Urganch, Xorazm. Короче, Qoraqalpog'iston bo'ylab, Xorazm bo'ylab доставка bor. 1 million 150 ming so'm ayna. Yosh kattalar uchun yana. Ajoyib, o'rtada ram yo'q varianti. Чистый Germaniyada. Filmini narsa emas, bu 10-15 yil xizmatingizni qiladi, xudo xohlasa. Hammasi Garantiyasi bor, hamma. Garantiyasi bor. Ha, garantiyasi bor. Bu yondan mana, do'stlar. Yosh kattalar uchun. Retro bular, akademiya, original narsa. Retro, haqiqiy retro lekin shu velosipedlar. Yosh kattalar uchun ham, yoshlarimiz uchun ham har xil nom bor. Bunda dinamlari bor, свет yanib. Свет i yonib berdi geyishda. Arkasi ham yonadi yana. Ha, 3 скорость lik ham bor, 5 скорость lik ham bor. Ichi Ular alyumin, ramlari alyumin. Romlar alyuminiy. Saylamaydi, kishamaydi. Ina velosiped. 2 million 600 ming so'm ekan yana. Ina velosiped. Gap bo'lsin emas. Чистый 20 original. yil garantiya bor. Kondor deydi. Ha. Germaniyaning velosipedi, do'stlar. Kelib bemalol sotib olsa. Iyo, romi nechikmi? Bu karate yani insult o'tirgan, mazasi qochgan, belida грыжа bor, keyin minib haydaveradilar. Ha, полный Garantiyani omonat bor yana. Dum bo'lishgan. Полный motosikl degan. Romlari dum quvvat. Buni bahosi 1 million 900 ming so'm ekan. Hech yashiradigan narsa yo'q. YouTube'da baho, keyin baho emas, shu реальный baho. Подарка lar ham bor, доставка si ham bor. Ba'zi yozilib turganlar aytilish bahosi. Qaytib kelishib beriladi подарка lari bilan. Qulf ham o'zida yana, dum zo'rishgan qulfi bor. Qulfi ham bor. Фонарик ham o'zi bor. Фонарик i, свет i, dinamo hamma o'zidan bor. Kelaversa скорость siz, 5 скорость li, 3 скорость li har xilidan bor. Ichandan meni yosh bolalarimiz uchun коляска lar, ходунок lar, har xil turda velosipedlar bor yani. Dim qimmatidan kerak deganlar uchun qimmatlarini olib kelib qo'yamiz. Romlar Viloyat do'stlar bilan xudo xohlasa umra ziyoratini, haj ziyoratini velosipedda boraman deganlar tashlab qo'yasizlar, shunda ketaveradilar yana. Buzilmaydi bu. Rullar ham antika rul ekan. Bu yerga rullar yenglab mashina 1 million 800 ming so'm ekan shuni. Bahosini hammaga baho qiziq hozir. Mana. O'zida yozilganmi? O'zida yozilib turibdi. 2 million 500 ming so'm, 1 million 800 ming so'm, 1 million 950 ming so'm. Bu aytilish baholari qaytib kelishib beriladi. Bu yonda yana eldinda amortizatör orqasida ham roller ham ajoyib. Somka ko'ysa eldini somkasi deyajagina tegmaydi. Eldinda dinamo свет ni berdi. Amortizatorlar ham berdi. Свет i kechda ham kunduz ham haydab ketaveradi. 8 скорость, eldin 3 скорость, 24 скорость ishlaydi. 24 скорость. Eldinda amortizatorlar bor. Ha, birdan ham O'zbekistonni bayrog'ini ildiratdan Ketaveradi. Ketaveradi ana. Yo'ldagilar yo'llar buzib bo'laversin. Shu hammaga nasib etsin, do'stlar. Lekin Instagram, Telegramimiz bor, WhatsAppimiz bor, yozaveradi. Katta bolalar, yosh bolalar uchun har xilidan bor. Скорость li, emindichki, детский lar. Ходунок qancha so'mdan bu? 220 ming. 220 ming so'mdan. 250 ming, 300 ming, 350 ming so'm. Har xilidan bor. Коляска lar bor yana bela. Velosipedli коляска lar bor. Kelaverasiz. Arzon arzon qaytib beramiz. Arzon arzon kelishib beradi. Endi bu aksiya necha vaqt? Xudo xohlasa 20 kun davom etadi. 20 kun davomida davom etadi. Kelib bemalol xarid etib olib ketishingiz mumkin. Baholari velosipedlar o'zida yozilib turibdi. Ya'ni kichkinalarni aytib o'ting. 1 million 100 ming so'm. Так, ina bular ham yana 800 ming, 700 ming, 400 ming so'm. Ina bular 400 mingdan. 400 ming so'mdan yana. Bular 450, 500, 550, 600 shunday ketaveradi, do'stlar. Har xil turunda velosipedlar bor и velosipedning запчасть lari ham bor. Arzon. Запчасть ni turidan bor. Kelaverasizlar. Salom To'rtko'ldan ko'rdik desangizlar, xudo xohlasa скидка etib arzon etib beradilar, do'stlar. Подарка lar ham ishlab beradilar. Shunday bugungi videomizni shu yerda yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolarimiz siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, layklarni bosib qo'yishni unutmanglar. Kanalda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Обязательно bizning kanalni obuna aytib kelsangizlar, xudo xohlasa подарка lari bilan, скидка lari bilan ishlab beradi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bo'ldi. Kelaverasizlar.